Shkafga kimni yashirding? Tushunmadim gapingizga. Hammom bug'langan. Sani sochlaring quruq. Divanni-ku tagiga kirolmaydi. Joy tor. Demak, sandan boshqa yana kimdir bu xonada bor. Siz shunchaki jinnisiz. Rostini aytmoqchi emassan. Shkafni ochishing ham shart emas. Rahmat. Sal boshqacharoq yo'l tutamiz. Uchgacha sanayman va to'g'ri shkafga qaratib o'qizaman. Jin ursin. Agar to'g'risini aytsang, o'ylab ko'raman. 1 2 3. Yo'q.